Koşulkün sana aşık istemgep aşina buldum. Koşulkün sana peyman bağladım eyvay aşık bir Gadenki navaki muşgulların eyvay her dem tigib bitti. Şehidi Kerbala buldum. Hayatım arazinge serip kıldım bilmedim ama dinu dünya sevap buldum. Fırakında eziyetler körüp besi binava buldum. Vay
Durmadan ekran toplarında oynayan, yaylayan, kocaman koşular yedi buraydı sporlarında Canican hanatlarından muhabbet sorap ot otle saften salam can yurtum salam yurttaşlar salam öpkarlar salam müdürlerimiz salam senetkarlar salam kesiptaşlar salam kurdaşlar salam akıla adile inila sanallah hemmanlağa bizden baxt kelgisidiki yine ustaz sanatkarlarının didarlashish fursatiga erishgan riyosetchilik vazifasini o'z ustiga olgan yurt o'g'li Ishoq Sulaymon Malik Bekturdan muhabbat salom. Rahmat azizlarim, shunchalik xush bo'lyapman, shunchalik hayajonda turibman. Chunki men Abdunum rayonida 20 necha yillik axborot, diktorlik, riyosetchilik xizmatini qilibman. Ama üzemnin yurtumga kelib, yurt ahliga, shundoqla mo'tavarlarimga xizmat qilish fursati menga bak oz uchrabdi. Shon bugun ajoyib hayajonda, pek bag'rida turib, baxt jilg'isida turib, hammamiz baxtga tang jo'r bo'laylik. Mana Baytin bizniki, ustozlarimizniki, ustoz san'atkorlarimiz, shundoqla bizning izbosar kuychilarimizning o'rinlashiriki bizning yurt puruqi alayda gavdalangan esil kuylardan huzurlandik. Albatta hammamiz o'rnimizdan turib mana bu san'atkorlarimiz uchun olqish yangrasak bo'ladi. Baytin degandek sizlar uchun xizmat qilish fursati men uchun sharaf. Shon sizlarga egilib turib bir salom bergim keldi. Bir ish kalima so'zga taklif qilma. Yasin Muqbil ustoz o'z navbatida bizning san'at tadqiqotchimiz. Ustoz san'atkor, shoir. Ustozning ijodiyatlari ham bizning qalb to'rimizda, yuragimizda yod etib saqlanib kelyapti. Bundan bo'lsa mushundaq go'zal didor g'animatlarida ustozning bir kalima so'zini anglashga ijozat qilsanglar. Marhamat. Riyosetchi Ishoq Sulaymonga rahmat. Turpan bizning davlatimizda emas, xalqaro mashhur. Dunyoning har qaysi yerlarida maxsus shu turpanni tadqiq qilib turpanshunoslik jamiyatları var. Demek bu bir kadimi yurt. Halkı işcan, ahkol, sanat humar. Memnun muşu yurtun bir oğlu buluş sütun bilen. Bugün muşu Turpandaki nurgun halkı vakaleten muşu sorunu yetip gelgen. Varlık mihmallarından şundakla Turpan'ın en katta sanatkarları bilen bir sorunda sanat numurlarını Orla şerpiye erişkeninden özemli bəxtlik his qilman. Turpan yalnız bir qancha san'atkor bilan emas. Hozir Turpanda sansızlığa san'atkorlar yetişip çıktı. Birinin izini biri bastı. Bununla peshqadam san'atkorlarning o'rnini hozir texmi yosh qobil san'atkorlar besib chiqdi. Faqat an'anaviy naqshlarla emas, ijodiy naqshlar, zamonaviy naqshlar bilan bizniki avtonom rayonimizga, memleketimizga yuzlandi. Turpan san'atkorlarning bugungi muvaffaqiyatlarini men chin dilimdan tabriklayman. Hammalarning bundan keyingi Turpanning barliq madaniyat kishilarga ko'ngil bo'lishinglarni, shundaqla Turpan san'atkorlarining shijoat bilan yeni qadamlarni cho'ng-cho'ng besib olg'a ilgarilashni umid qilaman. Ko'pchilik rahmat. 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 Endi mana ustozning yerida o'tirgan bo'lsa, bizniki yanala o'sha san'at ishlarida bizga boshlamchi bo'lib, bizga yo'l ko'rsatib, bizni yetaklab kelayotgan hurmat ko'rimizdagi ustoz san'atkor Rishit Qosim afandim bo'ldi. Salom ustoz. Rishit Qosim ustoz muxolimi Fatigul xonim, Fatigul xonim san'at
beg'idagi bir juftlar. Albatta, Turpan san'at ishlari desak, bu bir juftlarni ko'z oldimizga keltiramiz. Chunki bu bir juft ustoz bizning san'atimizda bo'libmi o'sha Turpan san'at ko'magining taraqqiy qilishida o'zining ajoyib zo'r to'hfalarni qo'shdi. Reşit Qasım ustozni men tunji ko'rgan vaqtimda naqshchimidi deb o'ylab qoldim. Yoki mayda olib qarsam, rejak chaldingiz deyman ustoz, skripkamga, o'sha soz chalg'ularga kelgan vaqtda sal kajroqmi? Skripka. Endi chalg'uchimikin deydi desak, naqshning o'zida shunchalik yaxshi aytadi. Usullari biz bola chaqlarimizda usullarini ko'rgan ustozniki. Demak, Reşit Qasım ustoz bir qodir, ko'rki mahir, bizniki san'at ustozlarimizdan biri. Xo'sh, endi bugungi damlarda albatta biz ustozdan bir ish kelgan so'zni anglaymiz. Endiki navbat Reşit Qasım ustozning kelsin. Salom azizlar. Bugün mana İliqut diyarida o'zimizning qadimiy makonimizda haqaysilar bilan yuz ko'rishib, boshqa bir xo'shallik o'rtoqlashganligim uchun to'liq baxtliman. Hozir riyosatchi Issiq Efendi degandek, biz mushu rayonda tug'ilib, mana mushu issiq makondan harorat kelib, mushu issiq makondagi ustozlarning axloq fazilati ham kasb jihatdagi olayliklarini o'zimizga o'rnak qilish orqali 40 necha yilni bu san'at sohasida o'tkazib, hozirgacha bu san'at ishlari bilan mashg'ul bo'lib turibmiz. Shuning uchun bu men rayonimdan to'liq faxrlanman. Rayonimdagi ustozlardan to'liq faxrlanman. Shunga mushu munosabat bilan menga uzundan yo'l ko'rsatib kelgan, menga ko'ngil bo'lgan, menga har tarafdan madad bergan rayonimdagi hem başka rayonlardaki dostlarımla mushu fursatda chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Keningizlar salomat bo'lsin. Uningdan keyin kuningizlarning xo'shal qo'rab, tinch amon, baxt saodat ichida o'tishini chin ko'nglimdan umid qilaman. Rahmat. Rahmat ustoz, rahmat. Endi bu sahnadagi barliq ustozlarimizni, shogirdlarimizni bir-birlab ziyorat qilsam tamamen bo'ladi. Lekin vaqt masalasi bor. Shundan tanlab turib ziyorat qilsam, shun sizlarga aytib beramanlar. Hamda bu yoqda mana nayt nurlanib turgan, nayt yo'q yurib bir akam bor. O bo'lsin Sami Osman shogirdlarimiz bo'lsin azizlarimiz. Chunki Sami akam menga bak tunish. Sami akam bilan bizning orliqimiz bak yaqin. Xuddi al og'inidek, yoki inidek o'tamiz. Nurg'un güzel natijalar yaratgan vaqtimizda Sami akam mush natijalarni mening inim yaratdi deb turib, nayt xo'sh bo'lib turib, o'zining chavoqlari bilan, o'zining madad so'zlari bilan chambaraklarda va atroflar tashviq qilish orqali shu natijadan o'rtaq bahramon bo'lib kelyapti. Sami akamning o'z navbatida birga qodir ko'p mayir san'atkorlarimiz. Sami akamniki 90-yillarda o'rilgan naqshlari bo'lsin, bizniki qalbimizda, balaliq chaqlarimizda hozirgacha esimizda bor. Gitar chaladi, naqshlari shunchalik hozirgacha bizniki yuragimizda bog'i. Endi o'z navbatida Sami akam bugungi mushu jam bo'lgan do'stlarimizga qanday yurak so'zi bor ekan bir anglaylik. Salam barliq qarindoshlar. Haqaysingizlar bilan mush bugungi mush jilg'isi aramgohida sizlar uchun xizmat qilish fursatiga erishganligimdan inta xursandman. Demek san'at insonlarga xos ijtimoiy madaniyat odisi. San'atni xalq yaratgan, xalqdan ilib xalqqa qaytarish bizning san'atkorlarning majburiyatimiz. Shunga bugun qaysingizlarga har xil esil numurlarni tayyor qilib xizmat qilish uchun keldim. Mehmonlarga rahmat. Rahmat. Sami akamning o'z navbatida men bugungi mushu baxt jilg'isidagi go'zal uchrashishga ajoyib kuch ko'rsatdi. Mayli oqsab xizmatlar bo'lsin, o'rinlashtirish, san'atkorlarimizni saqlash xizmatlari bo'lsin, erib qolmadi, charchab qolmadi. Tefil yo'rib ketadi akam, ha? Menga shunday xushal sog'lom turing aka. Demak, endi bizning o'ttirda turayotgan hurmatlarimizdagi bizning muallim Mahmud muallim turibdi. Albatta Mahmud muallim mana bugungi mushu uchrashishning bosh qahramoni. Mahmud muallim bizga bugungi bu didor g'animat damlarni, shunaqlar baxt jilg'isidagi haqiqiy baxt payzini yaratuvchi. Unda bo'lsa Mahmud muallimning bugungi bu qimmatli damlardagi yurak so'zini anglaylik. Marhamat. Salam qarindoshlar.
Hammamizdan bugungi damlarda shu vaqtchiligisi uzunlar qaramlarida birga bo'lganligimiz uchun o'zimni to'liq vaqt kesyapman. Bayan nurg'un ustozlar dedi deb o'tdi. Shu san'at haqida gapiryapti. Men bo'lsam bir o'quvchi, san'at suyar o'quvchi. Endi men bunday o'ylayman, san'atsiz o'tgan hayot tuzsiz ta'miyga o'xshash ekan. Shunlashqa men o'zimning o'qituvchilik kasbidan qasdam shu san'atni yaxshi ko'raman. Endi bizning san'atga kelsak, Turpan azaldan Naqshi usul makoni, bizning Turpandan nurg'unlagan san'atkorlar, ustoz san'atkorlar yetishib chiqqan. Endi bu yerning vakil xarakterida mana ustoz o'tiribdi va Yosin Muxtar afandim o'tiribdi. Hammamizning faxri, Şinjan xalqining faxri. Şinjan xalqining faxri. Shu munosabat bilan ustozga rahmat aytaman. Undan boshqa, bugungi nima shunday bir fursatlarda har qaysingiz bilan yuz ko'rishib o'tiribmiz. Bugungi shu dasturxonni, dasturxonni safaga bizning bir umr insonlarning sog'lomligi uchun o'zining yoshlik bahori ham hozirgi o'ttir yoshlik qiyinlik mezgillarini o'ta qilayotgan Nizakam. Mana bu yerda o'tiribdi. Nizakamba xonimi Robiya Xocham. Onundan keyin shu Nizakamning izbosari bo'lgan Vorisjon apandim. Vorisjon apandim kelganlar o'tiribdi. Ondan xonimi Rayhongul. Bular mana bizning bu san'atkorlarning yig'ilishiga o'sha bir dasturxon soldi. Shu munosabat bilan bir rahmatimni aytib olmoqchidim. Rahmat sizlarga, jafo chekdingizlar. Kelgan mehmonlarga ko'pdan ko'p rahmat. Endi bugungi so'rimiz shu Yosin Muxtar ustozlarning izini besayotgan Turpan diyoridagi yangi yulduzlar, yangi cho'lponlar o'shada yetishib chiqib o'tdi. Bularni bir xalqimizga eng yaqin orliqda, ya'ni naq maydonda uchrashtirish istagi menda paydo bo'ldi. Shuning bilan buni ustozlarga masala solgan ekan va yaxshi bo'ldi deb qo'lladi. Mana bugungi kunday so'rin hozirlandi. Bizning asosiy maqsadimiz ta'mirimizni, g'izolarimizni tuzlarni tuz ta'mini tetib yesak deydiganli bir umid. Shuni tilayman. Hammangizlarga salomatlik tilayman. Hammangizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Isoq apandim sizga ko'p rahmat. Rahmat ustozlar, ko'pdan ko'p rahmat. Unda bo'lsa hammamiz qizg'in olqishlarimizni yana bir qatam bersak, ustozlarni bir hurmat ko'rdim o'rin olishga. Ana ustozlarimiz san'atkorlarimiz sizlarga ko'pdan ko'p rahmat.